Barcha hamd sanolar Allohga xosdir. Biz unga hamd va istig'for aytamiz. Undan yordam va hidoyat so'raymiz. Nafsimizning shumligidan va amallarimizning yomonligidan uning o'zidan panoh so'raymiz. Alloh hidoyat qilgan kimsani adashtirguvchi, adashtirgan kimsani hidoyat qilguvchi yo'qdir. Men yagona sheriksiz Allohdan o'zga iloh yo'q va Muhammad sallallohu alayhi vasallam uning bandasi, xalqlari ichidan tanlab olingan elchisi va do'stidirlar. U zot omonatni ado etganlar, risolatni yetkazganlar, ummatga xolis nasihat qilganlar. Alloh taolo u zot sababli zulmatlarni yoritgan, u zot Alloh yo'lida to o'lim kelgunicha haqiqiy jihod qilganlar deb guvohlik beraman. Mana Ramazonning 1-10 kuniga ham o'tib ketdi. Mana shu vidolashuv asnosida qalblarni o'rtab turgan bir necha savollar bor. Bu kunlar o'z sahifalarida bizning foydamizga nimalarni saqladi-yu, zararimizga nimalarni saqladi ekan. Savollarning birinchisi, mana shu dinning g'ami tashvishlarimizning qanchasiga to'g'ri keladi? Biz u uchun yashaymizmi yoki o'zimiz va shaxsimiz uchun yashaymizmi? U uchun qancha harakat qilamiz? Qancha g'amimiz din uchun? O'zimiz uchun qancha harakat va dunyo uchun qancha masofa bosdik-u, dinni oliy qilishlik uchun qancha harakat qildik va qancha masofa bosdik. Qancha vaqtingiz mazlum va mazlumalar haqida o'ylab va harakatlar bilan o'tdi. Ularning zulmini daf qilishlik uchun nimalar qildik? Hayot kechirish, yashashda inson o'zidan boshqa barcha mahluqotlar bilan mushtarakdir. Ular o'rtasidagi farq qimmatlar oliy bo'lganda, maqsadlar buyuklashgandagina vujudga keladi. 2-10 kunlikning avvalida mening va sizning nasibamiz Allohning kalomida Tavba surasi 82-84 oyatlarida zikr qilingan. Chunki sizlar avval boshida chiqmay o'tirishga rozi bo'ldingiz. Bas yana qolguvchi kimsalar bilan birga o'tiraveringlar. Ulardan birortasi o'lsa zinhor janoza namozini o'qimang va qabr ustiga ham borib turmang. Chunki ular Alloh va uning payg'ambariga kofir bo'ldilar va itoatsiz hollarda o'ldilar. Yoki boshqa bir oyatdagidek, ular xotin xalajlar bilan birga qolishga rozi bo'ldilar, ya'ni jihodga chiqmadilar. Shunday kishilarning holiga o'xshab qolmasligini umid qilaman. Tarix bizga o'z sahifalarida Bakr ibn Abdullohning so'zlarini saqlab qo'yibdi. Kim zamonamizdagi eng ilmli kishiga qaramoqchi bo'lsa, Hasan Basriyga qarasin. Biz undan ilmliroq kimsani ko'rmadik. Kim zamonamizdagi eng taqvoli kishiga qaramoqchi bo'lsa, Ibn Siringa boqsin. U ba'zi halol narsalarni gunoh bo'lishidan qo'rqib tark qilardi. Kim zamonamizdagi eng ibodatli kishiga boqmoqchi bo'lsa, Sobit al-Bunoniyga qarasin. Biz undan ko'ra ibodatliroq kishini uchratmadik. Kim zamonamizdagi eng zehnli, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam hadisini eshitgandek aytib beradigan kishini ko'rmoqchi bo'lsa, xatodan ko'rsin. Qani endi sizlardan biz ham o'shalardan bittasi bo'lib qolsak. Yana bir savol takror keladi. Ramazon kirib kelgan kunlaridagi sevinch harorati hali ham bormi? Qalblarimiz bu oyni ulug'lamoqdami? Uning bahordagi kunlarini qadrlamoqdami? Yoki shuurimiz xayrlarga boy zamonda avvalgidek so'nib qoldimi? Ibodatlar onida zaiflashib qoldimi? Salaf solihlarimizni Alloh rahim aylasin. Ularning hayoti qissa qilinsa, xuddi xayoliy narsalarga o'xshab ketaveradi. Ular haqida tarix shunday deydi. Avzoyi aytadi. Said ibn Musayyibga xos bir fazilat bor edi. Biz uni boshqa tobiinlarda bo'lganini bilmaymiz. 40 yil davomida biror namozda jamoatdan qolmagan, shundan 20 yilini odamlarning yelkalarini ko'rmagan. Ya'ni birinchi safda namoz o'qigan. Masluqning ayoli aytadi. Allohga qasamki, Masluq namozda uzoq turishi bois oyoqlari shishmagan holda biror kun tong ottirgan bo'lsa, men unga rahmim kelib, orqasida yig'lab o'tirardim. Agar tun uzayib ketgandan charchab qolsa, o'tirib namoz o'qir edi, lekin namozni tark qilmas edi. Namozdan bo'shagan payt kuchsizlanganidan xuddi tuya emaklaganidek emaklab qolar edi. Hasson ibn Sinonning ayoli aytadi. Hasson ibn Sinon kelib to'shakka yotardilar. So'ng meni xuddi ona o'z bolasini aldab uxlatganidek aldab uxlatishga harakat qilardilar. Agar uxlaganimni bilsalar, sekin o'zlarini to'shakdan chiqarib olib, xonadan chiqib ketardilar. So'ng namoz o'qishga turar edilar. Muhammad ibn al-Vosi shunday deydi. Agar gunohlarimga xid berilganda edi, sizlar menga yaqin kela olmagan bo'lardingiz. Men shunday kishilarni ko'rdim. Ulardan birlari ahli bilan bir yostiqda yotardi. Ko'z yoshidan chakkasi xol bo'lib ketardi. Ammo buni ayoli his qilmas edi. Yana shunday kishilarga yetishdimki, ulardan biri namozda bir safda turib yig'lardi. Buni yonida turgan kishi sezmasdi. Ramazondagi barcha amallar ajr ko'paytirilib beriladi. Sadaqa ham shular jumlasidandir.
Ali ibn Husayn Zaynul Abidin rahmetullah kechalarning eng oxirgi qismida orqalariga bir qop nonni ortib, uni odamlarga maxfiy ravishda ulashib chiqar edilar va maxfiy qilingan sadaqa Alloh azza va jallaning g'azabini o'chirur derdilar. Madina ahli aytardilar: "Biz maxfiy sadaqani Ali ibn Husayn vafot etgunlariga qadar yo'qotmadik." Bizga naql qilingani ularning kundalik hayotlari edi. Ular Ramazonda qanday bo'lgan ekanlari, mana shunday ajoyib xabarlar soyasida aytingchi, qancha vaqtingiz foydasiz gaplarga zoya bo'ldi? Qancha qilinishi farz va farzi ayn bo'lgan ibodatlar kechiktirilyapti? Qancha nafil ibodatlar qo'shtirnoq ichidagi zarur ishlar tufayli yo'q bo'ldi? Aytingchi, qancha birodarlarning go'shtlarini chaynadik? Ko'zlarimiz haromga qarab bizga qancha xiyonat qildi? Oyoqlarimiz qancha gunoh qadamlarni tashladi? Xoliqimiz va o'zimiz o'rtamizda qancha pardalarni yirtib tashladik? Ey Alloh, xatolarimizni kechir. Solih bandalaringa inom etganing to'g'ri yo'lingga boshla. Takrorlanayotgan savollarning biri: "Hoy muhojirlar, hoy da'vatchilar, hoy talabi ilm va murabbiylar, hoy baraka topkirlar, qani menga faqat Ramazon oyida jamiyatimiz va dinimizga taqdim qilgan xizmatlaringizni sanab beringchi. Siz diningizni namoyish qilishda qanchalar muvaffaqiyatga erishdingiz? Sotuvchi molni qanchalar chiroyli namoyish qilsa, shunchalar foyda qiladi. Sizlar diningizni chiroyli yo'llar bilan ko'rsatishga haqliroqsiz. Jamiyatga nima taqdim qildingiz? Mahalla masjidida qo'ni-qo'shnilarga, qarindoshlarga, xullas kalom sizning yaxshiligingizga eng haqli kishilarga nima berdingiz?" Savollar takrorlanaveradi. Bu savollarga javob berish uchun Ramazon eng qulay fursat emasmi? Men shunday bo'lishini umid qilaman. Men sizdan istagan narsa, ey aziz birodarim, kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, siz o'zingizni da'vatchilar, murabbiylar, talabi ilm va mujohidlar karvonidan chiqarib olmang. Siz qanday sharoitda yashamang, islomga xizmat qilish shaxsiy mas'uliyatingizdir. Biz mas'uliyatdan qochishga ustas farang bo'lganimiz holda, qo'limizdan tutib, bu bepoyon yo'lda yo'qotib qo'ygan yo'limizga solib qo'yadigan bir mushfiqdan muhtojmiz. Abu Ishoq al-Fazoriy aytadi: "Men Avzoiy va Savriylarning mislini ko'rmadim. Avzoiy xalq bilan birga edi, Savriy esa xos kishilar bilan birga edi. Ummat uchun ulardan birini tanlash ixtiyori berilganda edi, Avzoiyni tanlagan bo'lar edim." So'zimiz so'ngida shuni aytamizki, birinchi 10 kunlik ketib bo'ldi. Agar biz unda suskashlik qilgan bo'lsak, oh-voh, yig'i-sig'i foyda bermaydi. Ramazondan qolgani esa ketganidan ko'proq. Allohga yaxshiligimiz va jiddiyligimizni ko'rsatib qo'yishga hali vaqt bor. Shunday ekan, endi biz o'tgandagi dangasaliklar, til va a'zolarimiz bilan qilib qo'ygan xatolarimizni takrorlamaslikka azm qaror qilaylik. Oyning oxirigacha bormizmi yoki yo'q, buni yolg'iz Alloh biladi. Qalblar yerga mansub sabablarning hammasidan aloqani tamoman uzib, faqat yer u osmonlar Parvardigoriga mahkam bog'lansagina yaxshilik nishonalari ko'rinadi. Inshaalloh. Alloh subhanahu va taolodan mujohid va mazlum va mazlumalar hamda barcha musulmonlarga o'z huzuridan madad berishini so'rayman. Birodarlaringizni haqqiga xayrli duodan g'ofil bo'lmasligingizni so'rayman. Bandalarim sizdan: "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, men haqimda so'rasalar, men ularga yaqinman. Menga duo qilgan paytlarida duogo'ylarning duosini ijobat qilaman. Bas, haq yo'lga yurishlari uchun ular ham mening da'vatimga javob qilsinlar va menga iymon keltirsinlar" deb aytgan Alloh azza va jalladan bizning duolarimizni ijobat qilishini, zaifligimizga rahm qilishini so'rayman. Ey Parvardigor, barcha mu'min musulmonlarni muborak Ramazon oyining qolgan kunlarida solih amallar qilishlariga muvaffaq ayla. Ulardan tutgan ro'zalari, ado etgan namozlari, tilovat Qur'onlarini qabul et. Mehribon Alloh barchamizni o'zini yo'liga taslim bo'lguvchilardan qilsin va to o'zi bilan uchrashgunimizcha islomda sobit qilsin. Agar ushbu ilinjimizni eshitib maqsad topsanglar, sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'ruvchi va duolaringizga muhtoj birodaringizni duo qilishni yoddan chiqarmaysiz deb umid qilaman. Mujohidlar sayyidi, taqvodorlar imomi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga, u kishining oilalari, sahobalari va u zotga qiyomatgacha yaxshilik bilan ergashgan mu'minlarga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.